25 may yurtimizda minglab o'quvchilar uchun hayotlaridagi unutilmas kun, so'nggi qo'ng'iroq. Shu qatorda shahrimizdagi 81-umumiy o'rta ta'lim maktabining 158 nafar 11-sinf bitiruvchilari ham o'zlarining bolalik, bilim, orzu-umidga to'la yillari bilan xayrlashmoqda. Dastlab ushbu bayram tadbirida maktab hayotining yakuniy bosqichini nishonlash uchun maktabni tamomlayotgan 5 ta sinf bitiruvchilari sahnaga taklif etildi va davlatimiz madhiyasi sadolari yangradi. Vatanparvarlik ruhida boshlangan tadbirda dastlab O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bitiruvchi yoshlarga tabrigi o'qib eshittirildi. Bundan tashqari ma'rifat dargohiga tashrif buyurgan mehmonlar o'quvchi yoshlarga kelajakda omad va zafarlar tiladi. Har bir sinf o'quvchilari tomonidan tayyorlangan dilrabo raqslar, 11 yillik xotiralar ostidagi sahna ko'rinishlari barcha yig'ilganlarning qalbidan joy oldi. So'nggi qo'ng'iroq tadbirining asosiy qismida bitiruvchi o'quvchilar va ularning ota-onalari turli nominatsiyalarga loyiq deb topildi va faxriy yorliqlar bilan mukofotlandi. E'tiroflisi, ularning yo'l ko'rsatuvchisi bo'lgan ustozlar ham faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Bayram tadbiri so'ngida maktab ma'muriyati yoshlarga sog'lik, salomatlik, yangi hayot bosqichida kelajakka dadil qadam tashlashlikni tilashdi.